Hurmatli obunachilar, keyingi partiyamizga mana bunaqa Arashanni yoshlaridan, qo'chqorga qo'shga tayyorlaridan, zo'rlaridan keldi akalar. Bemalol aloqaga chiqib bog'lanaverasizlar, xudo xohlasa. Qo'ylarni qaranglar akalar, o'ta ham sifatli, tinig'idan, originalidan boqaman deganlar tezda aloqaga chiqinglar, shoshilib aloqaga chiqinglar. Buni jonivor o'ta go'zal ekan haqiqiy. Chistalaridan haqiqiy. Qirg'izistonda vaji o'ta bo'lakcha bo'ladi deydi-yu mana. Zoti bori mana shunaqa bo'ladi akalar. Zo'ri bizda bo'ladi. Zo'ri Rahmatjon bizda akamizda bo'ladi. Har doim telefon qilishadi, ishlarni bitirib beramiz. Har doim bo'ladi bunday 24 qo'ylar. soat ishlaydi nomerimiz. Bo'ldi akalar. Bir voshdan obzorni qilaveramiz aka, xudo xohlasa. Bular narx hammasi birmi yo отдельно отдельныйmi? Hammasini narxi отдельно, bitta ham qo'yib beramiz, Nurullo. Hammasini narxi отдельно отдельно ekan. Mana qo'ydi qaranglar. Yungiga e'tibor beringlar. Mana o'ta go'zal Bu ekan. hali qo'zi ekan. Yosh hali qo'zichoq ekan akalar. Mana yungini qaranglar. Pastga tortilib turibdi yana ham. O'ta qomatlari hamma yo'q kelgan ekan qo'ydik. Mana qo'ydim dumbasi ham o'ta чётко ekan mana. Разрез mana shunaqa deydi ekan. Qo'chqor zo'rini olib borib qo'shing, maza qilasiz xudo xohlasa. Mana shuni bitta yoshini ko'rsatib qo'yingchi. Gar bunisilar zo'r. Ikkitishga chiqyapti Ikkitishga ekan. Chiqyapti ekan, yoryapti ekan. Mana. Buni ham yungi o'ta o'zgacha ekan, jonivor ekan. Turishidan qarang. Mashalloh deb yozib ketinglar akalar, xudo xohlasa. O'ta go'zalidan. Mana bu ham o'zgacha ekan, o'ta elegantidan so'raganlarga. Qani? Mana. Ikkitish. Ikkish. Rosa ikkishga to'ldirib, kuchiga to'lgan paytda ekan. Birinchi bolasini olaman degan odamlar. Birinchi bolasini O'zim olaman birinchi deganlar bolasini aloqaga olaman chiqinglar. deganga. Uni qo'ydi ham, разрез lari ham o'ta чётко ekan, dumbalari har tomonlama kuchli ekan. Mana. Jonivorni qarang. Mana, bunisidan Kallalari ham tushunib o'ta kelishgan. Mana yosh, ikkitishga endi to'ldirgan. Chiqaryapti ekan, endi to'lg'a yo'q hali. Hali to'lgan yo'q ekan. Xudo xohlasa o'ta go'zallardan terib qo'yibsiz. Soni 4 dona, yoshi ikkitishga o'tyapti ekan hammasi. Mana bir donasi qo'zichoq ekan hali. Mana shu bir donasi qo'zichoq. Bo'ldi aka, bular to'rttasini bir joyga narxini ayting, tortishmaydigan narxini. To'rttasi bir joyga bo'lsa 10 milliondan emas, xayri bor. 10 milliondan 8 kami bor. beraman. 9 million 800 9 dan. million 800 mingdan. Akalar 9 million 800 ming so'mdan to'rttasi bir joyga nima deyapti Agar akalar? o'zini bunini o'zini olaman degan obunachilarimizga 1200 dollarga beramiz. 1200 ga beraverasizda. Oxir omon, undan kami so'rashmasin. Bo'ldi akalar. Mana bitta o'zi 1200, qolgani Hammani olsa 9 million 800 mingdan ketaveradi. 9 million 800 ming so'mdan ketaverar ekan. Bemalol aloqaga chiqinglar, biz akalar keyingi partiyalarga o'tamiz, xudo xohlasa. Bu qo'ylarni o'zi tortishadigan emas narxi, nimagaki hech qayda arzon bo'lmaydi. O'zlari ham arzon pulga olishmagan.